Assalomu alaykum barchaga do'stlar, sizlar bilan Yunus Ali va sizlar har doimdek Yunus Ali YouTube kanalidasizlar. Do'stlar, sizlarni yangi videoni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Qarindolar, videoga like bosib qo'yinglar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, qarindolar, podpishka bizdan har doimdek kontent do'stlar. Qarindolar, mana nihoyat mana do'stlar o'sha hamma kutgan, uzoq kutilgan video qarindolar, ya'ni qanday qilib oson ishga kirish do'stlar. Qadrdonlar, buning uchun biz nima qilamiz akalar? Undan oldin kelinglar Telegram guruhimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Agar sizga ham Grand Mobile o'yiniga da'vat kerak bo'lsa, pastda qoldirilgan havola orqali o'tib albatta Unisal Marketdan da'vat qilishingiz mumkin. Do'stlar, biz sizlar bilan bugun Discord orqali elektron zayafiya qoldirib, osongina ishga kirishdi. Ya'ni suhbat paytini kutmasdan Discord orqali elektron zayafiya qoldirib, xohlagan paytimiz borib, biz alohida suhbat qilib osonroq ishga xuddi shuni ko'rib chiqamiz akalar. Uning uchun bizga nima kerak bo'ladi qandolar? Albatta birinchi o'rinda akalar litsenziya, обязательно qurolga, ya'ni mashinaga do'stlar mana использовать ustiga bosamiz do'stlar va umuman litsenziyani qandolar biz screenshot qilib olishimiz kerak. Do'stlar, litsenziyani qanday qilib screenshot qilgan bo'lsak, medkartamizni ham xuddi shunday qilib screenshot qilib olamiz qandolar. E'tibor beringlar do'stlar, medkartamiz просроченный bo'lsa qabul qilinmaydi. Va do'stlar, uchinchisi albatta oxirgisi pasportimizni ham xuddi shunday qilib do'stlar screenshot qilib olamiz qandolar. Menimcha ya'ni oblastda uruvinimiz, ya'ni qandolar to'g'rirog'i 6 yoki 7 bo'lishi kerak. Adashmayotgan bo'lsam, meniki 7, meniki yetarli bo'ldi o'sha qandolar. Keyin ism familiyalar qandolar, ya'ni ism familiyaga o'xshashlik kerak qandolar. Masalan, men oldin ism familiyamni Yunus Ali YouTube yozib qo'ygandim. Meni qabul qilishmagan, nomeri meniki deb. Shuning uchun ism familiyada to'g'ri yozib olinglar qadrdonlar. Bundan keyin qiladigan ishimiz qandolar, biz pasportni ham screenshot qilib olgandan keyin qandolar biz sizlar bilan birgalikda Discordga o'tib olamiz. Do'stlar, video opsiyasida qoldirilgan havola orqali biz Discord kanaliga o'tib olamiz. Ya'ni Grand Mobile'da original Discord kanaliga o'tib olamiz do'stlar. Qarindolar, bu yerga kelgandan keyin sizlar do'stlar mana shu yerdan verifikatsiyani o'tib olasizlar qarindolar. Ya'ni undan keyin qarindolar natchala turibdi. Natchalani ustiga bosib olasizlar va bu yerdan o'zingizlarning serverlarni tanlaysizlar qarindolar. Men o'z serverimni tanlab oldim. 21-server qarindolar. Serverga chiqqanimizdan keyin do'stlar qaranglar. Bu yerda mana qandolar fraksionli Discord kanali bor do'stlar. Fraksion Discord kanali ustiga bosamiz. Qaranglar, organizatsiya 36 mana qandolar ko'ryapsizlar. Bu o'zingizlar tanlaysizlar. Sizlar qanaqa organizatsiya tanlaysizlar qandolar? Xullas mana qaysi serverni tanlaysizlar. Ko'ryapsizlar mana 30-server organizatsiyalar qandolar 31dagi, 30dagi xuddi shunaqa o'zlariga kerak server tanlab ishga kirib olasizlar. Qandolar men kirib bo'lganman. Va sizlarda mana shunaqa qandolar alohida boshqa yana bitta kanal paydo bo'lib qoladi. Tepada qandolar xuddi shunaqa mana menda 21dagi paydo bo'lgan qadrdonlar. Va do'stlar, biz o'zimizning 21-server, ya'ni o'zlari serverlarga kirib olgandan keyin qadrdonlar salgan teproq ko'tarsanglar qandolar mana bu yerda ko'ryapsizlar. Заявление на старший состав, заявление на младший состав. Bizga qandolar обязательно заявление на младший состав kerak bo'ladi. Ustiga bosamiz qandolar. Va do'stlar, bizga bu yerdan qaysi ish kerak? Ya'ni bu yerda voyniy часть, ikkinchisi FSB, SMI, MVD va mas'uliyatlar bizga albatta FSB kerak qandolar. Do'stlar, biz bu yerdan aslida nima qilishimiz kerak do'stlar? Mana yerda tepaga chiqishga qandolar mana bu yerda ma'lumot berib qo'ygan. Birinchisi biza nickname'imiz ekan qadrdonlar. Do'stlar, demak biz nima qilamiz bu yerdan? Bir qilamiz, nuqta qilamiz, qadrdonlar o'yindagi nickname'imizni yozamiz qadrdonlar. Meniki Yunus Ali Nishonboyev do'stlar. 2 ga niже qilamiz do'stlar. Ruscha harfda qilamiz. Niже 3 ga ham nuqta, niже 4 ga ham nuqta, niже qilamiz do'stlar. И 5 ga ham nuqta, niже qilamiz do'stlar. Endi keyin 6 ga do'stlar nuqta qo'yib turib, kichikcha belgisi F qilsak, bu yerda FSB chiqadi mana. FSB liderini отметка qilamiz. Qadrdonlar, FSB lideri, ya'ni starший состав qadrdonlar. Mana FSB starший состав deb отметка qilamiz qadrdonlar. Tak, do'stlar, endi biz yondan chizgichani bosib turib, plyusni bosamiz. Bu yerdan galereyamizdan qadrdonlar biz ya'ni screenshot qilib olgan qadrdonlar nima deydi? Screenshotlarni hozir qo'yib olamiz qadrdonlar. Bu yerga tak biz litsenziyani screenshoti, medkartani, pasportni qadrdonlar. И albatta turdavoy kinishkingiz, agar turdavoy kinishkingiz bo'lmasa, bu yerdan biz statistikani screenshot qilamiz va jo'natamiz do'stlar. Va mana qadrdonlar ketdi do'stlar. Bu yerda mana biz Yunus Ali Nishonboyev niже FSB Daniel Prisosedov ekan niki liderini starший sostavda отметка qilgan qadrdonlar. Bizni qabul qilsa qadrdonlar bizni
Mana shunaqa bir птичка qo'yib beradi bizga ham qadrdonlar ko'ryapsizlar, manga птичка qo'yib qo'ygan qadrdonlar. Biz bemalol borib, imtihon topshirib, mana kirishimiz mumkin bo'ladi qadrdonlar hozir. Nimaga bo'lsa bizni qabul qilishini kutamiz. Tak kelasizlar akalar, mana undan keyin tak bolalar kelgandan keyin ya po elektron заявки deysizlar. Заявку подавал deyapti. Biz akalar yozamiz bu yerga. Tak точно deymiz. Akalar meni hozir savol javob qilmayapti, shunchaki forma beryapti. Ko'ryapsizlar mana akalar. Dostal форму из чемодана deyapti, tуда-sуда deyapti bolalar. Nimagadir meni hozir suhbat qilmayapti bolalar. Так что men bilmadim hozir nima qilishni ko'rsatishim kerak edi. Qadrdonlar nimagadir hozir menga hozir suhbat qilmayapti. Mana menga shu formani beryapti bolalar. Bilmadim nimaga bunaqa qilyapti. Birga aytib bosamiz. Tak bolalar shu formani adashtirib qo'ydi. Hozir bizga akalar tak oq forma berish kerak deshmayotgan bo'lsam. Yo'q. Bolalar men sizlarga o'cha aytsam, xullas nima deydi akalar, bu вообще bir ishlashni bilmaydi ekan. 21dagi Facebook liderlari ham, staj sostavi ham akalar umuman ishlashni bilmaydi ekan akalar. Suhbatsiz ovordi mumkin emas. Men elektron zaявка orqali topshirsangiz ham birinchi o'rinda kelgandan keyin pasportingizni ko'rish kerak, MIT kartani ko'rish kerak, litsenziyani ko'rish kerak. Uning uchun akalar qoidalari bo'yicha siz ko'rsatishingiz kerak. Men sizlarga ko'rsatmoqchi edim. O'z zaявка qoldiringlar akalar, kelinglar. Mana ko'ryapsizlar, post akalar berib yuboryapti suhbat qilmasdan. Biz suhbat akalar psix test, boshqa testlarsiz akalar post sizlarga forma beradi mana menga o'xshab. Kavchi akalar umuman ishlashni bilishmaydi ekan kavchi. Ko'ramiz akalar bundan beri ko'tarilamizmi yo'qmi? O'zi akalar menga mana birinchi rangga mana forma ham mumkin emas akalar. Oq forma berish kerak. Men hozir agentman akalar. Tak bolalar mana o'zingizlar ko'rdinglar. Tak что meni hozir вообще biz imtihon qabul qilib shuning uchun akalar endi bizlar bilan kelinglar mana akalar qo'shilinglar. Endi akalar rang ko'tarish sekin bitta rang ko'tarib akalar biz sizlar bilan birgalikda video qilamiz bolalar. Har bitta rangda akalar sekin sizlar bilan video qilib boramiz. Qanday qilib oson ko'tarilish rang akalar, qanday qilib rang to'g'ri ko'tarilish bolalar. Tak что bolalar kuzatib boringlar. Bizdan uzoqlashmanglar. Hammaga rahmat, joninglar sog' bo'lsin. I step back and I watch you do your thing. How you love me, girl, it feels just like a dream. Put that booty on me, girl, I'm entertained. And I promise to you, girl, I wouldn't change. Before you came, girl, I was only on my own. With my dogs, I was always in my zone. Started with you, always call me on my